kompyuterni o'zidan yozmayapman-da, telefonga video qilyapman. Demak, bosamiz. Test boshlanyapti. Muhammad Yusuf testi. Savol ketdi. Pastda javoblar mana. To'g'ri javob uchun o'quvchilar telefonlari orqali ulanib olishadi bunga. Mana men to'g'ri javobni belgiladim, menga ball berdi. Mana bu yerda meni ballim. Shunday qilib, mana next tugmasi orqali keyingisiga o'tib bajariladi. O'zi bitta test tuzgandim. O'shaning uchun menga darrov nimani g'olibni aniqlab berdi. Mana bu shunaqa bo'ladi. Ko'pchilik o'quvchilar qatnashsa juda ham qiziqarli chiqadi.